Assalomu alaykum. Baxtiyor zona obunachilari, yana bir obyektimiz bitdi. Namangan shahar Mingchinorga bo'ldi. Ishlarimizni ko'rib baho berasizlar. Kimda kim zakaz bermoqchi bo'lsa, aloqaga chiqasizlar pastdagi nomerlarga. Bu zinamiz ikkita taraflamali Hasan Husan tanishlarga tashlab qo'yamiz. Qani obzorni boshladik. Bismillah deb o'ngdan boshladik. Hasandan. Kimda kim zakaz bermoqchi bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ishlarimiz juda chiroyli. Ba'da mana Husana. Inshaalloh mana eshikdan shuni ochiladi. Bu yoqqa mana ikkinchi etajga chiqib ketish. Tepada ограждения larimiz juda chiroyli bo'lib bitgan. Inshaalloh kimda kim zakaz bermoqchi bo'lsa, aloqaga chiqaysiz. Ishlarimizga baho berasizlar. Endi bu Husanni obzor qilamiz. И bu yog'i NDF yong'oq shifonli bo'ldi. Bu yoqlari sasnadan bo'ldi hamma yog'i. Kimda kim zakaz bermoqchi bo'lsa, aloqaga chiqaysiz. Bu yoqda ham mana ограждения lari bilan.